Avvalambor assalomu alaykum. Bilasizlar, har bitta tilni o'ziga yarasha shevalari bo'ladi. O'zbek tilini ham har bitta viloyatlarning o'ziga yarasha o'zbek tilida ham shevalar mavjud. Turk tilida ham xuddi shunaqa sheva mavjud. Ya'ni har bitta shaharning o'ziga yarasha turk tili bo'ladi. Bugun sizlarga shuni misol tariqasida bir necha shevalarni ko'rsatib beraman. Qanunda boshladik. Misol uchun aytadigan bo'lsak, Istanbul shevasi. Köpeğe gördün mü kardeş? Az kalsa elimi ısırıyordu. Ankara'nın şivası, misol uchun. Köpeği gördün mü kardeş? Az kalsa elimi ısırıyordu ha. Hop, endi Laz taraflarının şivası mana bunday bo'ladi. Ya kardeşim, köpeği gördün mü? Geçenler buradan geçiyordum, elimi kapardı şivası. Ular shunday gapirishadi. Ya geçen gün buradan geçiyordu kardeş. Az kalsa köpek bizi ısırıyordu ha. Dikkat et ha. Bularni sizlar uchun nimaga ko'rsatyapman? Birinchi sababi, ko'p kishi men kinolarni ko'rib keldim, turk tilida gapirishni bilaman, milliy sertifikat ola olamanmi deb savol beradi bizga. Xo'p, milliy sertifikatda siz rasmiy tilda gapirishingiz kerak, shevada emas. Sizlar ko'rayotgan kinolar qaysidir bir hududga tegishli bo'lganligi uchun o'sha til shevasida gapiradi. Biz ko'pincha rasmiy kinolarni tavsiya qilamiz o'quvchilar shu turk tilini yaxshiroq, tezroq o'rganishlari uchun. Lekin siz agar norasmiy kinolarni yoki o'sha ma'lum bir hududlarning milliy kinolarini ko'rmoqchi bo'lsangiz, ular o'zlarining shevalarida gapirishadi. Bunda siz turk tilida milliy sertifikatga kirganingizda juda ham ko'p xatolarga yo'l qo'yasiz. Bu narsa sizlarga ushbu narsani tushunib yetishingiz uchun qilindi, hech qaysi bir shevani ustidan kulish yoki boshqa narsa qilish uchun emas. Shu va shunga o'xshash ma'lumotlarga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, Instagram sahifamizga albatta obuna bo'lib qo'ying.